assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar navbatdagi o'zbek adabiyot darsimizni boshlaymiz ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling o'tirib oldingizmi unday bo'lsa darsimizni boshladik bugungi darsimizning mavzusi o'shlik yozuvchi qo'ldosh mirzoning qishlab qolgan qaldirg'och qissasidan parchalar bilan tanishib o'tamiz darsning maqsadi yozuvchining hayoti ijodi va qissadan olingan parchalar bilan tanishasiz parcha orqali tabiatdagi jonzotlarga ozor bermay ular haqida g'amxo'rlik qilishni o'rganasiz o'quvchilar diqqat e'tiboringizni quyidagi savollarga qarating qani orqamga nining. men sizlarni uzoq uzoq manzillarga yovuzlikning qadami yetmaydigan yerlarga olib ketaman ushbu parcha qaysi ertakdan olingan uning muallifi kim keyingi savolni o'qiyapman ot jonivori bilan bog'liq bo'lgan qanday hikoya bilan tanishgansiz uning nomi va muallifini toping qani endi o'quvchilar tekshirib olamiz birinchi savolning javobi ushbu parcha qirg'iz xalqining betakror yozuvchisi chingiz aytmatovning oq ok kema asaridan olingan ona bug'i ertagi juda ham to'g'ri ikkinchi savolimizning javobi esa abdulla qodiriyning uloqda hikoyasi qahramoni haqida fikr ketgan juda ham to'g'ri endi o'quvchilar diqqat e'tiborlaringizni ushbu topshiriqqa qarating hayotiy kuzatishlaringiz asosida quyida berilgan fikrlardan qaldirg'ochga xos xususiyatlarni tartib bilan ajratib yozing Hashoratlar bilan oziqlanadi odamga yaqin daraxtga qo'nadi bitta tuxum qo'yadi uya quradi yerda yuradi ustun va sim yog'ochga qo'nadi uy peshtoqiga in quradi uyasi hashakdan 4 ta 6 oltitaga yaqin tuxum qo'yadi uyasi loydan don bilan oziqlanadi daraxtga in quradi osmonda uchadi bir oyda polapon ochadi sovuqni yoqtiradi bahorda kelib kuzda ketadi issiqni yoqtiradi odamdan qo'rqadi 10, 15, 20 kun ichida polapon ochadi o'troq qush qani endi qaldirg'ochga xos bo'lgan xususiyatlarni ajratib yozib olgan bo'lsangiz tekshirib olamiz uy peshtoqiga in quradi uyasi loydan issiqni yoqtiradi osmonda uchadi to'rt oltitaga yaqin tuxum qo'yadi 15-20 yigirma kun ichida polopon ochadi hasharotlar bilan oziqlanadi odamga yaqin ustun va simyog'ochga qo'nadi bahorda kelib kuzda ketadi juda ham to'g'ri o'quvchilar kelinglar endi o'quvchilar mana shunday ajoyib qaldirg'och haqida qissa yozgan endi biz siz bilan yurtdoshimiz vatandoshimiz qo'ldosh mirzo bolalar yozuvchisi bilan tanishib o'tsak yurtdoshimiz qo'ldosh mirzo 1941 yil 11 avgustda o'sh shahrida tavallud topadi o'rta maktabni bitirib andijon davlat pedagogika institutining tarix filologiya fakultetida o'qiydi uzoq yillar o'rta maktabda o'zbek tili va adabiyoti o'qituvchisi bo'lib ishlaydi bir ming 1974 ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yillarda lenin yo'li hozirgi o'sh sadosi gazetasi tahririyatida xizmat qiladi bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi ikki ming oltinchi yillar mobaynida o'sh davlat universiteti pedagogika fakultetida o'zbek va jahon adabiyotidan talabalarga saboq berib keladi uning mubtalo bo'ldim senga sehrli sado bobur mirzoning toylog'i kabi qissalari mavjud adibning 1984-yilda yozilgan qishlab qolgan qaldirg'och qissasi bolalar uchun bag'ishlab yozilgan endi o'quvchilar qishlab qolgan qaldirg'och qissasidan olingan parcha bilan tanishib o'tsak qissaning bosh qahramoni bo'stonbek bo'stonbek lagerdan qaytib keladi undan so'ng maktab boshlanadi maktabga borib kelib yurib bo'stonbek bu orada qushlarini baliqlarini boqib yuradi do'stonbekni negadir ko'ngli g'ash bo'laveradi ana shunday ko'nglini chigalini yozish uchun qaldirg'ochlar bo'stonbekning e'tiborini tortadilar bo'stonbek ayvonda yotib ayvon peshtoqiga in qurgan qaldirg'ochlarni tomosha qila boshlaydi ota va ona qaldirg'och tinimsiz polaponlar uchun yem tashishadi bo'stonbek bu holatni kuzatib turib uya qirg'og'iga kelib qolgan polaponga ko'zi tushib qoladi uy qirg'og'idagi nimjon polapon to'satdan qulab tushadi bu holni ko'rib turgan bo'stonbek polaponga rahmi keladi shunda uning otasi polaponni avaylab qo'liga olib o'z joyiga qo'yib qo'yadi kunlar o'tib polaponlar biroz to'lishib u'chirma qilina boshlaydi lekin bo'stonbekni e'tiborini tortgan haligi beshinchi qaldirg'och nimjongina holsizgina hatto u'chirma qilishga ham tayyor bo'lmagan holatini bo'stonbek payqab qolardi polapon bo'stonbek polaponga bog'lanib qoladi polapon qancha urinmasin hech ham boshqa aka ukalari qatorida uchishni o'rgana olmaydi u otasi onasini qanchalik intilishlariga qaramasdan uyning derazasidan ularga termilgancha qarab qoladi vaqtlar o'tib polaponlar qaldirg'ochga aylanib ko'zning noyabr oyi ham kirib qaldirg'ochlar issiq o'lkalarga uchib ketadilar lekin haligi beshinchi polapon uchishni o'rgana olmagan polapon qishlab qolishga majbur bo'lib qoladi bo'stonbek polaponga bog'lanib qoladi va uni qish ichi qushlariga qo'shib iloji boricha unga ozuqalar topib keltirib u haqida g'amxo'rlik qiladi qish ham yakunlanib bo'stonbek kutgan haligi polapon kutgan bahor kirib keladi oltinchi b sinfi uchun yaqinlashib kelayotgan navro'z bayrami uchun qog'ozdan qaldirg'ochlarni yasab kelish topshiriladi shunda bo'stonbekning do'sti bo'stonbeklar uyida trik qaldirg'och bor ekanligini biologiya o'qituvchisiga aytadi shodlanib ketgan biologiya o'qituvchisi bo'stonbekka trik qaldirg'ochni olib kelishni aytadi Trik qaldirg'och navro'z bayramining ko'rkiga aylanib qoladi hurmatli o'quvchilar qissadan olingan parcha sizga yoqdimi xulosa demak siz ham qahramonimiz bo'stonbekdan o'rnak olib qushlarni seving ularga aslo ozor bermang qo'lingizdan kelsa inlar yasab ularga g'amxo'rlik qiling chunki qushlar bizning qanotli do'stlarimizdir endi o'quvchilar qissadagi parchalarimizni muhokama qiling va bajarib ko'ring birinchi savolni o'qiyapman bo'stonbek qanday bola uning fe'l atvorini tasvirlab klaster tuzing ikkinchi savolni o'qiyapman qaldirg'ochlar nega odamlarga yaqin yashaydi bu haqida biror rivoyat o'qiganmisiz uchinchi topshiriqni o'qiyapman qissadagi kishlarning tashqi qiyofalari tasvirlangan o'rinlarni topib daftaringizga ko'chirib yozing o'ylaymanki bu qissadan olingan parcha sizga juda ham yoqib qoldi endi o'quvchilar uyga vazifa olamiz bo'stonbek kuchlarning do'sti degan mavzuda insho yozib keling shuning bilan o'quvchilar bugungi o'zbek adabiyot darsimiz tamom kelasi darsda uchrashguncha soh salomat bo'ling